Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilarim. Bugun sizlar bilan judayam mayin bo'lgan, tayyorlanishi oson rulet tayyorlaymiz. Salqin kunlarda issiqqina kofe bilan maza qilib iste'mol qilasizlar. Ruletimiz uchun kerak bo'ladigan narsalar: 5 ta tuxum, 1 chimdim tuz kerak bo'ladi. Bu ruletimiz judayam oddiy va oson tayyorlanadi. Birinchi cho'pirimizni idishimizga tuxumni solib olib, shakar bilan o'zini aralashtirib olamiz. Bilan tuxumimizni aralashtirib oldik. Endi ketma-ketinlikda hamma masalliqlarni solib chiqamiz. Vanilimizni solamiz. 50 mg salat yog'i, 50 mg suv, biroz rixipil, bir 140 gram un kerak bo'ladi. Va masalliqlarimizni cho'pir idishimizga soldik. Endi bir xil massa bo'lguncha cho'pir qilib olamiz. Ruletimizning xamiri tayyor bo'ldi. Endi pergament solingan listimizga quyib pishirib olamiz. Samizani listimizga quyib oldik. Endi buni 180 darajada qizdirilgan pechimizga 12-15 daqiqaga qo'yamiz. Biskvitimiz pishib chiqdi. Endi buni ustiga bir sidra saharniy pudri sepib, ustiga boshqa kalkamizni qo'yib yopib turib, saharniy pudri sepib oldik ustiga. Endi keyingi kalkamizni qo'yib turib, bu tarafini o'girib olamiz. Shakamizdan bo'shatib oldik ruletimizni. Endi rulet shaklida o'rab qo'yamiz. O'rab qo'ydik. Shu holatda soviguncha turadi. Biskvitimizni sovib oldi. Endi bunga jemimizni surib olamiz. Bitta sloy jemimizni surib oldik. Endi ikkinchi sloyga krem chez surib olamiz. Mana krem chezimizni ham surib oldik. Endi buni rulet shakliga keltirib o'rab olamiz. Ruletimizni o'rab oldik. Endi ustiga saxnaga sepamiz. Yarim soat muzlatgichda turgandan keyin bemalol kesib iste'mol qilsak bo'ladi.